xalq sizga yordam bergan. Siz ham xalqqa endi yordam berishingiz kerak. Shunga so'z berasizmi? Söz beraman. Assalomu alaykum azizlar. Bugun mana Dairbekni biz kuzatyapmiz. Xudo xolasa Dairbek Hindistonga lecheniya olish uchun kelgandilar. Illik ko'chirish uchun oqqon kasallik bo'yicha og'riyotgandilar. Xudoga shukr, hammasi yaxshi o'tdi. Hammasi muvaffaqiyatli illik ko'chirish yaxshi o'tkazildi. Endi o'zi vatanga 129 kundan keyin taxminan ketyaptilar va mana hozir biz turibmiz, mana ko'ryapsiz. BMT ICU, ya'ni oqqon kasallikning reanimatsiya. Mana bu bo'lim bo'ladi. Shu yerda Fortis klinikada Hindistonning poytaxt atrofida Gurgaon shahar joylashgan. O'sha joyda Fortis klinika joylashgan. Shu yerda lecheniya olib, juda og'ir murakkab operatsiya o'tkazib, endi o'zi vatanga qaytyapti. Otasi, ya'ni dadasi donorlik qildilar. Hammasi yaxshi joyda. Onasi ham bermoqchi edi, lekin dadasiniki to'g'ri kelgani uchun berdilar. Bular Qirg'iziston O'sh shahardan Hindistonga tashrif berganlar. Endi o'zi qaytadigan paytda bularning ta'sirotini bilamiz. Bu biz uchun juda katta natija, juda katta rezultat. Unaqa hech oldin bo'lmagan, chunki yarim to'g'ri kelgan. Juda ham qiyin edi. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin edi. Hattoki hayot ham ketish mumkin edi. Lekin Xudoga shukr, hammasi chiroyli o'tdi. Dairbek yaxshi, hammasi yaxshi joyida, hech qanaqa muammo yo'q. Doktor Gulzatga ham katta rahmat, bizni ro'para qilganga va biz Xudoga shukr mana 6 oy bo'ldi. Endi 6 oydan keyin o'zi vatanga qaytyaptilar. Mana akadan bilamiz, otasidan, onasidan ham bilamiz. Endi 6 oy shu yerda lecheniya olib, yo farzandni oqqon kasallikdan qutulib, tuzatib, endi o'zi vatanga qaytyaptilar. Qaysi taassurotlar? Marhamat. Balandroq gapirasiz. Biz shu Qirg'iz Respublikasi oblasidan keldik. Shu Dairbek bolani darlardan olib kelganmiz oqqon kasalligi bo'yicha. Mahsulotlar aytganda masjidda chatib darilarni chilik nima ko'chirdik, kosmos peresatkadik, kiletka ko'chirdik. Hozir yaxshi, ular shu kelganimizga 6 oy bo'ldi. 6 oydan beri shu payt sayohatdaymiz. Va shu kollegamiz deb qo'shida bo'ladi. Yaxshi, rahmat sizlarga da, doktor Gulzatga da rahmat. Ana yaxshi ular shu. Qanday Dairbek? Xursandmisiz? Hammasi yaxshimi? Hech nima bezovta qilmayaptimi? Hammasi joyida. Endi uyga qaytyapsiz. Qaytish taassurotdasiz. Xursandmisiz? Sog' bo'ling. Ota, qanday taassurotdasiz? Marhamat. Shunga o'xshagan kasalliklar bo'lsa, Qirg'iziston yoki O'sh shaharda nima tavsiyangiz bor? Balandroq gapiring. Assalomu alaykum. Sizlarga o'shunday to'lqindan tutam, bolam o'shunday saqayib, eli jutuzga ketganimizga Allohga ming shukr. Shu sizlarning jardoningiz bilan shu bolam saqaydi desimda bo'ladi. Alloh shu sebeplar qilib sizlar shifo beradigan Allah sebep versinler. Sizler bu Indiya ülkesindeki adamlardan muamelesi yaxshi ekan. Bizga qachon bo'lsa daganda shu kulib, o'zi ichida xafa bo'lib tursa daganda shu chiqarishdan bizga kulib bilan javob berganda kulib bilan o'sha yerda jabdi, o'sha yerda jabdan bor bir meselelerden bir o qarshimda ve yaxshi muomalada bo'lishdi. Men bolam o'sha meni doktorlardan ko'magi bilan yaxshi bo'ldi deydi. Oyda ingliz tilini o'rganasiz, ha? O'rganib keladi. Siz mana aytasiz. Keyin sayf bilan siz primoy gaplashaverasiz. Bo'ldi. Mayli, sog' bo'ling. Alqiyon safaringiz bexatar bo'lsin. Sog' bo'ling. Yaxshi qoling.